Hayit mübarek, tug'ilgan kun mübarek. Davra olib o'ynang tavallud kun mübarek. Mübarek, mübarek, tug'ilgan kun mübarek. Assalomu alaykum hurmatli azizlar. Biz Oqoldinga tashrif buyurganmiz 51-chi maktabga. Bu yerda Bahrom va Zarifa oyini 1-chi sinfga kirganlari munosabatini tabriklab xursand qilamiz va ustozlari matlub ustozga hamdoy bo'lgan sovg'alarimiz bor, gullarimiz bor va direktor Xayrulla akani ham tabriklab qo'yamiz. Bularni barchasi olifdan dadajonlari Zarifa akam nomlaridan qolaversa, ayajonlari Gulandon opam va katta bobojonlari Zoir bobo, onajonlari Oliya onam va tog'ajonlari Uzoqdan Uchqun akam va xolajonlari Gulmira opa, Hosilxon opa va sevimli pochchalari Baxtiyor akam nomlaridan. Kiramiz birgalikda xursand qilamiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli ustozlar, qadri baland ustozlarimiz. Barchangizni shunday fazli maktabda sog'-salomat ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz, mamnunmiz. Avvalambor bugungi birinchi o'qish kunlari barchangizga muborak bo'lsin. Barcha o'quvchilarga o'qishlari ilohim xayrli bo'lsin. Barcha o'quvchilar ilohim beshlar bilan o'qisin, alolar bilan o'qisin. Bugun biz shunday fazli maktabga tashrif buyurishimizning asosiy sababchisi bo'lgan Bahrom va Zarifa oyini tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bahrom va Zarifa oyini davramizga taklif qilamiz. Albatta bildiramiz. Qarsaklar sadosi ostida. Qolaversa ustozlari matluba ustozni ham taklif qilamiz. Matluba ustoz so'zlarmi? Albatta bitta qarsak chalib qo'yalik ustozimizga. Assalomu alaykum. Matluba ustoz bugungi maktabning birinchi maktablari muborak bo'lsin. Ilohim eson-omon, sog'-salomat bitkizib olish nasib ro'zalasin demay, siz qachon charchamay o'qishdasiz. Bolalarni tarbiya qilishdan hech qachon charchamang. Ilohim har doim sog'-salomat o'quvchilar vaqtiga sog'-salomat bo'lib yuring. Qancha bo'lsa murojaat qildilar. O'quvchingizni bilasiz murojaat qildilar. Rossiya diyorlaridan aytlarki, ustozlar yurak sho'rligi nima bo'lib? Nimagaki ta'lim beradi, bilim beradi. Dunyoviy bilim beradi. Ham hayotiy bilim beradi ustozlar. Ustoz otangdek ulug' deb bejiz aytishmagan. Siz uchun ajoyib bo'lgan gullar olib kelganmiz. Albatta guldiroz qarsaklar bilan qo'llab tursak, ustozimizga gullarni topshiramiz. Zarifa, siz uchun ham chiroyli bo'lgan gullar olib kelganmiz. Albatta qarsaklar bilan qo'llab tursak, chiroyli qissaga gullarni topshiramiz. Sizlarni xursand qilishga uringan Zarifoyni dadajonlari Zarif akam nomlaridan olislardan. Qolaversa ayajonlari Gulandon opam, katta bobojonlari Zoir bobom va Oliya onam, onajonlari, tog'ajonlari Uchqun akam Rossiya diyorlaridan, xolajonlari Gulmira opam, Hosilxon opam, sevimli pochchajoningiz Baxtiyor akam nomlaridan. Ancha bo'ldi bizga murojaat qildilar, yaqinda bizni jiyanchamizni, bizni qizimizni birinchi kuni maktabda birinchi kuni xursand qilishimiz kerak. Birinchi kuni xayrli bo'lsa, bundan keyingisi ham xayrli bo'ladi deganlar. Sizlarni xursand qilishga urindilar. Qolaversa shu yerda direktorimiz Xayrulla ustozimiz bor ekanlar. Assalomu alaykum. Sizga ham o'qishlar xayrli bo'lsin. Ishingizda omad rivoj tilaymiz. Biroq doim sizni panohida asrab olsin deymiz. Har doim sog'-salomat bo'lib yuring siz ham. Qolaversa siz uchun dadajoningiz, ayajoningiz, bobojonlaringiz nomidan qator gul izhorlari, yurak nolalari bor, albatta qabul qilib olasiz. Tilaklar ichida izlab topganim, Alloh nigohini senga qaratsin, yagona o'tinchim Allohdan bu kun senday insonlarni ko'proq yaratsin. Keraksiz insonga aylanma aslo, keraksiz bo'lishdan asrasin Xudo, baxtu saodatdan etmasin judo. Kulib yur, kulishdan qismasin Xudo. Bahor chechaklari bo'lsin arg'umon, sen nurli insonsan, baxtli begumon. Bayramlar qutlayman, bo'lgin shodimon, har kuning o'tsin,
bayramda her 10 değişiklere atılgan albette babacan İngiliz, ona canlar İngiliz, deden İngiliz, ay İngiliz namından kabul kılabilirsiniz. Her daim siz tam sağ salamat bölüm verin. Maşı okuşlarını boşuna bölüm siz ilahım gelecekte yakışı cöylerge, katta katta institutlarge okuşlarge kirin. Oli İtalyanlarge, institutlarge kirin, yakışı cöylerge, işlerge kirin. İlahım Allah her daim sizden kadar panakoda sahra görsün. Maşı güller kebe her daim cöyle bölüm verin. Albette indi, ben hurmat ve ihtiramla mikrofonu ustozga bersek de çoğulli tıraklar eşitamız. Hatta sizge marhamat. Marhamat, hayırlı ustoz yüzge bersek mikrofonu iki ayınız yapı tıraklar eşitardı. Assalamu alaikum, hürmetli aziz mezunlar. Mana bugün biz hazır bilimler kunini ochib oldik. Mana shu bilimler kunida biz birinci sınıf o'quvchilarini, ya'ni 90 nafar o'quvchini maktabimizga qabul qildik. Shu jumladan mana Bahrom Bahromova Zarifa xonimni ham taklif qildik. Mana bugun bayram arafasida juda ham bir quvonchli kunlar bo'ldi. Mana yeridan tashrif buyurdingizda katta rahmat. Mana shu qizimizga baxt saodat kelgusida bizning maktabimizning bilimlar kalitini olib bir yaxshi bilimlarga ega bo'lib kelajakda mahallamiz obro'yli insonlari bo'lib o'qimishli insonlari bo'lib yetishni tilab qolaman. Salomat bo'lingizlar, sog' bo'ling. Rahmatda qarsaklar bo'lsin, sizlarga rahmat, sizlarga qaringiz uchun. Marhamat qilib ma'lumot berishingizga ehtiyoj bo'lsa. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar, aziz ustozlar, javobgarlik birinchi maktab jamoamiz. Mana bugun birinchi o'quv kunini boshlab oldik. Bugun hammamizga bayram bilan tabriklayman. Hammasi sog'salomat bo'lsin. Zarifa qizi dadasini birinchi o'qituvchisiman. Birinchi sinfdan ham ularni birinchi marta o'qitganman. Zarifjonga uzoq umr, sog'salomatlik tilayman. Oilaviy baxt tilayman. Hamisha sog'salomat bo'lsin. Zarifa qizim nasib bo'lsa kelajakda obro'ga e'tibor bo'lib, obro'li qizlarimizdan bo'lsin. A'lo o'qib, ota-onasini yuzini yorug' qiladigan qizlardan bo'lsin. Rahmat, qarsaklar bo'lsin, matnda so'zingizga chiroyli tilaklarimiz uchun kattakon rahmat. Hurmatli yigitlar, chiroyli she'rlar aytar ekanmiz. Qani bitta chiroyli she'r aytib bering qani. Yaqinroq ushlang mikrofonni. Yaxshi bo'lsin, yomon bo'lsin. Yomon bo'lsin, ustozlarim omon bo'lsin. Rahmat, rahmat, molodets, rahmat. Qarsaklar bo'lsin, chiroyli she'rlar bormi singillaridan? Yo'qmi? Mayli, albatta endi shunday chiroyli bayram odamlarda davom ettiramiz. Barchamiz yaqinroq turib olamiz. O'yinmi? Marhamat, chiroyli qo'shib qo'yib beradigu, chiroyli raqslar bilan davom ettirardik. Marhamat, navbat raqslarga. Rahmat, rahmat.
Şurada birinci sınıfını boşlap olgan barcha birinci sınıf okuyucularına hormat dileyimiz. Okuşlarınızga rivoj dileyimiz. Her doim alo baholarda 5 baholarda okuyuringlar. Bir de hum halkımızga, elimizga to'g'ri tegadigan farzand bo'lib yetishinglar. Oliy ta'limlarga kirishlaringizga ilohim her doim tilab qolamiz. Sog' salomat bo'lib yuringlar. Albatta endi keling shunday chiroyli bayram odamlarni esdalik bo'lib qolish uchun yaqinlaringizga esdalik uchun rasmlarga tushib olamiz. Ham esdalikka qoladi, qolaversa tarix zarvaraqlariga muhrlab qo'yamiz. Marhamat, yaqinroq turib olamiz. Esdalik uchun rasmlar navbat fotosessiya. Barcha yig'ilgan o'quvchilarga o'qishlaringiz xayrli bo'lsin deymiz. Qimmatli vaqtingizni ajratganingiz uchun kattakon rahmat. Direktor Xayrulloh ustozimizga ham kattakon rahmat. Salomat bo'linglar, rahmat.